to'rtinchi sentyabr kuni mamlakatimizdagi barcha ta'lim muassasalarida birinchi qo'ng'iroq sadolari yangrab yangi o'quv yili boshlandi shuni alohida qayd etish kerakki respublikamizdagi oliy o'quv yurtlari kasb hunar kollejlari akademik litsey va umumta'lim maktablarida yangi o'quv yiliga puxta tayyorgarlik ko'rilgan maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi axborot xizmati taqdim etgan ma'lumotlarga ko'ra 2023-2024 o'quv yilida 732 mingdan ortiq maktab yoshdagi bolalar birinchi sinfga o'qishga bordi An an'anaga ko'ra 1 sinf o'quvchilariga prezident sovg'asi taqdim etildi yangi o'quv yilidagi ilk saboqlar yangi hayot uchun yangi o'zbekiston uchun shiori ostidagi mustaqillik darsi bilan boshlandi ta'lim muassasalarida o'tkazilgan bilimlar kuni haqida muxbirlarimiz xabar beradi yozgi ta'tilni maroqli o'tkazgan o'quvchilar ta'tilda bo'lgan o'qituvchilar yana maktab tomon yo'lga chiqishdi 4 sentyabr kuni yurtimiz maktablarida yangi o'quv yilini boshlanishi munosabati bilan tadbirlar uyushtirildi ana shunday marosimlardan biri toshkent shahri chilonzor tumanidagi 126 maktabda ham bo'lib o'tdi unda chilonzor tumani hokimiyati tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi rahbariyati ota onalar o'qituvchilar ishtirok etdi tadbirda so'z olganlar maktab o'quvchilarini xalqaro fan olimpiadalarida turli ko'rik tanlovlar va xalqaro musobaqalar yuqori natijalarga erishib kelishayotganini o'quvchilarga ge o'rnak etib ko'rsatishdi birinchi sinfga oku o'qishga kelgan o'g'il qizlarga akalariga munosib izdosh bo'lishlariga tilakdosh ekanliklarini barchaga yangi o'quv yilini a'lo baholar bilan tamomlashni tilab qolishdi ramziy qo'ng'iroq chalinib o'quv yili boshlandi maktabimiz bir ming bir yuz ellik bolaga mo'ljallangan bo'lib hozirgi kunda biru olti koeffitsiyentda ya'ni bir ming to'qqiz yuz nafar bola bilan ikki ming yigirma uchinchi yigirma to'rtinchi o'quv yilini boshladik bu yilgi ikki ming yigirma ikkinchi yigirma uchinchi o'quv yilida maktabimizni bir yuz qirq nafar o'n birinchi sinf o'quvchilari tamomlashdi va ulardan yetmish besh nafari oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishdi ularni ichida o'ttiz besh nafari xorijiy uh, mamlakatlar ya'ni til bo'yicha xorijiy sertifikatlarga ielts sefr ertikatlariga ega bo'lib o'n olti nafari muddatidan oldin talaba bo'lishga uh, muyassar bo'lishdi bu o'quv yilidagi rejalarimiz albatta ta'lim sifatini ko'tarish maktabda o'quvchilarimizni ichida vatanga muhabbat maktab bilan ota ona o'rtasida hamkorlikni yana kuchaytirish ta'lim sifatini ko'tarish masalasi kollektivimizni oldiga bu yil reja qilib qo'yganmiz yangi o'quv yilini ilk kuni mustaqillik darsi bilan boshlandi boshlang'ich sinfga endi qadam qo'ygan o'quvchilar <laughs> o'z sinflariga kirib maktab odob axloqi o'quv qurollari bilan tanishdi bilim olib buyuk ajdodlarga munosib voris bo'lishga intilish kelajakda katta yutuqlarga erishish uchun ilk qadam tashlandi ushbu jajji bolalarning ko'zlarida zavq bilimga intilish kelgusida ularga olamshumul kashfiyotlar qilib g'alabalarni olib kelsa ajab emas